Afrikalik kuyov. Chechim bor, jonginam, xuddi o'zingizni uyingizdagidek his qiling, xo'p? Okey. Bu kimdi bu qaravoy? Nanajon, kuyovingiz? Kuyovim? Ibi, xotinjon, nima bo'ldi senga? Hello, where I'm from Africa. Dada, ona, to'g'ri tushuninglar, men chuchumoni yaxshi ko'raman, chunki qalblari katta. Ey, dadasi, endi navaralarimiz qap-qora bo'lib tug'iladimi? Xotin zerikma. Men bu qoravoyni yo'qotaman. Jonim, hojatxonani u tarafda, faqat oftobdan yurmang, qorayib qolasiz. Yes. Qoravoy kelyapti-ku. Chuchumbo. Kula kala kala. Nima deding tushunmadim, lekin qizim uchun hamma narsaga tayyormisan? Kumalaka hayalelele. O'zbek tilini ham bilmaydi-ku. Qizim uchun hamma narsaga tayyormisan? Niko chatoti, tatoto chato. Yes. Dadasi, bu jinni nima qilib? Bilmayman. Dada, agar Chuchumboga qizim uchun hamma narsaga tayyormisan degan bo'lsangiz, bular roziligini shunaqa o'ynab bildiradi. Bir oydan so'ng. Mana Chuchumbo, o'zbek tilini ham o'rganding. Ana endi bitta nos chekayman. Oh, yes. Mani ham chekadi. Chekasanmi? Ma. Ibi dadasi, a chuchum va kuyovimiz nima yumalab yotibdi? Ha, nos chekdi, hech nima bo'lmaydi. Birinchi marta shunday bo'ladi o'zi. Ibi o'ling, chuchum va kuyov, qizim nima qilibsizlar? Ona, o qo'rqmang, bularga shunaqa udum bu. Ha, jonim bacham, udumiga ishim yo'q. Dadang nimaga bog'lab qo'ydingizlar? Xotinjon yordam ber. Ona, xavotirlanmang, yaqinda nabiralik bo'lasiz. Agar bobosini olovni oldiga bog'lab qo'ysa, bola bobosiga o'xsharkan. Nima? Nabira? Qoravoylar tug'iladimi? Davomni cheksinmi? Like bo'lsin. Qara, qara.